Qaynota. O qaynota. Voy, Qattasiz? Bag'daman. Qayerda? Bag'da tepada tomdaman. Ya, nima qilyapsiz yerda? Shu uzumni xomtay qilyapman-da, siz bunda odamga o'xshab kelib qarashmasangiz. O'zim qilyapman, ertaga pishgandan keyin kelib uzum ber deyishni bilasizlar. Kuyov bo'limda yordam ham bermaysiz, kelib jicha qarashma bormaysiz shu uzum xomtayga. Как раз moment ekan. Cholni yo'q qilsam, uylar menga qoladi. Oz qarashib boraman-da mana. Voy, kuyov nima qilyapsan? Kuyov! Bo'ldi, yiqilib tushaman. To'xtat, to'xtat. Kuyov! Qaynota. Qaynota, qaynota. Nima bo'ldi sizga? Ko'zingizni oching. Niyatimga yetdim shekilli-ku. Ha, kuyov meni o'ldiraman deyoding. Oldin sen o'ylasan, keyin men o'ylaman. Tushundingmi? Qaynota, qarang, menga qarang, o'razlormang, o'razlormang mendan. Bir hazillashdim-da endi haddim sig'ib. O'zi bugun boshqa masalada kelganman oldingizga. Qanaqa masalada kelasiz? Mana u Shu qadam mahallani boshidagi Shokir Ziqna bor-u. qaysi? Ha, mahalladagi. Ha, u iftor beryapti. Yo'q. Ha. O'sha ziqni iftor qilyapti. Ha, o'sha aytvorgansizda, mani birga-birga borib kelamiz. Ha. Bo'ldi, yaxshi kuyov, iftorga bo'lsa boramiz. Yuring bo'lmasa, qarang. Bismillah. Qaynota tez-tez yuring, iftorga kechga qolyapmiz. E, kuyov, siz ham pastga o'xshab birorta moshina aytganingizda bo'lar, shu qarigan chog'imda meni ham qiynab. Ye. Mani past deyaptimi? Hozir boplayman. Qaynota mana bu yoshligingizdagi muhabbatingiz uyida. Adashmasam. Ha, sen hamma narsani bilasan, yerda iloqim bilsa bilasan sen. Yo'q, ram yomon bir palakat bola chiqdi endi sen. Palakat. Qaynota, Keling kuyov. yaxshimisiz? O'tiribsizmi? Charchamay. Qandaysiz? Turmadim. Ha, bemalol. Qandaysiz? Keling, yaxshi bo'ldi kelganingiz. Hozir sizni o'ylab o'tirgandim. Tinchlik omonlik beraversin. Nima qilib o'tiribsiz? Shu bir SMS kelgandi, shunga o'qiy olmay ko'zim o'tmay turgandi. O, qani beringchi. Bering shuni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men sizga anchadan beri bu xatni yozmoqchi bo'lib yurgan edim. Kecha darvozamga tosh otib ketib, Ya. Ya, Bo'ldi. O'zim o'qishni bilaman bag'riga kuyov. Ha, qaynota, yomonsiz a? Jim, jim. Bag'rini o'zim o'qib olaman, birov bilmasin. Nima masalada keluvdingiz? E, manikini qo'ying. U SMS hal qilaylik. Kuyov, bu SMSni o'zim hal qilib olaman. Siz faqat og'zingizga mahkam bo'ling, a? Birov bilmasin. Og'zim bo'shroqda, bilasiz-u mani. Kuyov qo'ymaysiz, qo'ymaysiz. Ha, ha, ha. Ha, sen sal o'zingizga kelyapsiz mana, qani? Qani, qani, beravering, hammasini beravering-da. Pensiyam, pensiyam. Pensiya bo'lsa bo'lar. Mana bu bilan og'zingizga mahkam bo'ling, a, Mana, kuyov. mana boshqa gap. Bo'pti, masalan, Bo'pti kuyov, yaxshi boring. Ma'lum masalan keyin ko'ramiz. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Yes. Cholni xursand qilib qo'yayin yana bitta. Pulni oldim. Qadam kuyov qo'ymaydi-da. O'zim o'qib olsam bo'larkan, 50 ming ham ketdi. Alo. Kuyov, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, qaynota, tuzukmisiz? Qayerlarda yuribsiz? Uyda edim, daraxtlarni bir xomtay-xomtay qilib turdim uzumlarni. Tez yetib keling, zaril ish chiqib qoldi. Bir joyga borib kelmasak bo'lmaydi. Tezlating faqat kuyov. Tinchlikmi? Tezlatib kelavering, keyin aytaman. Kelganda bilasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, ha. Qaynota. Kuyov kelyapsizmi? Ya. Assalomu Yaxshi keldingizmi? Ha. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik. Shoshilinch deganingizga tezlik kelaverdim. Sekinroq gapiring. Haligi SMS masalasi. Ha, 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 ha. Срочно bir joyga borib kelmasak bo'lmaydi. Men shundoq ustimni almashtirib chiqayin, siz Ha. shu yerda kutib turing, men hozir chiqaman. Ha, bo'ldi, hop. SMSlar ish beryapti. Cholni qattiqqa tushiraman. Qaynota, hozir hamma narsani aytib qo'ydim. Pirojni, mirojni, suv, pul, boshqa narsalar aytib qo'ydim. O'zi keladimi o'zi? Kelib qolar kuyov. Va'da Ancha qilgan. kutamiz, Kuyov, a, masalan. Va'da qilgan. Soat necha bo'ldi, kuyov? Soat 5 o'tdi. Kech qolyapti-yu. Kelib qolar. Mayli, kuyov, siz aroqni aylanib turavering. Ha, bo'ldimi san? Shatta bo'laman. Hop. Qaynota asabiylashyapti. Hammasi mani rejaligimdan xabari yo'q. Qanaqa qilib aytsam ekan? Qaynota, o'zi keladimi? Bir soatdan o'tib ketdi. Kuyov, ko'p asabga tegmang. Hozir sizni ham bir narsa qilib qo'yaman. O'zim mana shundoq bo'ldim. Bir soatdan beri kutyapman, kelgani yo'q. Hozir sizni yeb ichaman go'shingizni. Jim o'tirib turaveringchi, kelib qolar. Tushunsangiz, qaynota, hammasini man rejalashtiruvdim. Kampir kelmaydi. SMSni man uyushtiruvdim. Hazillashmang, kuyov. Man qancha tayyorgarlik ko'rdim. Mani qalbim bilan o'ynashyapsiz, kuyov. Hozir go'sht, endi sizni go'shingizni yeb qo'yaman, kuyov. Mani rejam deng, kuyov. Pichog'imni mani qiynadingiz. Iftorga kech qolamiz deydi. Kuyov. Esdan Ketdimi? Ha, kuyov. Ha, nima qilyapsiz yerda? Ha, shu yerda yana unga qarab. Manga nima Bo'ldi, qaraysan? bo'ldi, bo'ldi. Oling. Ha, kuyov, shu odam iftor qilyapti ekanmi, Ha, zihni. endi bilmadim endi. Qanaqa masalada kelasiz? Mana u Shu qadam. Mana u unaqa xo'rlormay odamdi. Ha, buni buni deyormasdan sekin gapirib ketaver. Boshqatdan yana. Biz Qaynota, u keladimi? manga emas, kameraga qara, kameraga. Manga emas. Kameraga. Shu desangiz, qaynota. Bu gaplarni Bu boshqatdan. O'tirib, birinchi gapirib bo'l. Gapirib ol gapingni. Keyin o'tirib olasan. Yo'q, nima deyishim kerak edi? Shu desangiz, qaynota. Sudsiz kampir kelmaydi. Kampir Hammasini kelmaydi. man rejalashtirgandim deysan. SMSni man rejalashtirgandim deysan. Shu desangiz, qaynota, bu hammasi Mana bunga gapir, nimaga manga qaraverasan? Kameraga qarab gapir. Sizni rejangizmidi, kuyov? Sizni rejangizmidi?